Bo'lmagan, onasi yaxshi tarbiya berganidan olish kerak. Mana endi asli kelin olsang, ota o'tiribmiz. Attang qilib afsuslar. Ovqat ham tayyor bo'pti. Qani. Rahmat. Mana. Ol. Rahmat. Ilhom, iltimos. Xo'sh. Sizdan biz rosa xavotir oldik. Bunaqa kech yurmang. O'zi Nimakini sizlarni ham xavotirga solib yaqinda qo'yapti. chiqqan bo'lsangiz. Ozgina sabr qilib tursanglar, uyimni qaytarib Undan gapiryapmiz. Yo'q, biz sizga jonimiz achigan. Endi nima qilayotgan bo'lib chiqib ketaman. Yolg'on gapirmang. Bola San shu bolalar uchun qilyapman-da. Agar bolalar sizga kerak bo'lganida bugun tashlab ketlaringiz sizga kerak emas. Biror marta bolalaringizga mehr bilan qaraganingizni ko'rmadim. Tez. Bolalar bugun qanaqa ular siz uchun ortiqcha yuk bo'lsa kerak. Xabaram kuni bilan bolalaringiz esingizga ham kelmagan deysiz. Biz bo'lishganini bilasizmi? Dik. Ularni ko'ngli o'ksimasin deb aylantirib kel. Faqat o'zimni o'ylayman. Gapiryapsiz, men shunaqa xudbin odamman. To'g'ri. Ular bilan birga bo'ling. Bolalaringiz uchun ko'proq vaqtingizni ajratang. Men unaqa deyotganim yo'q. Meni Nimaligini his qilmasdan katta bo'lib qolishyapti. qiladigan ishlarim bor-da, Oz Shundoq ham bolalik mayli. Ozgina qoldi. Ko'pmas. Bu yog'ini o'zingiz bilasiz. Meni vazifam ogohlantirish. Bo'lma. U to'g'ri gap. Sen kelingni hafta. Ha, to'g'ri. Ilhom. Odamni yuziga shartta aytadi. Bor gapni qo'yadi. Bilaman. Kelingni Sotib qolar. Pul bilan kirsak. chiqamiz. Aka, ana bu qo'shninikiga chiqib kelaylik, balki uyini Shuni yeb olaylik, keyin chiqamiz. Qani? Ovqatdan ol. Qaynonam telefon qilyapti-ku. Iye. Qaynan. O. 85 ga chiqqan qaynonam bor. Miltoni o'zi. Neyz hayotmi? Ha, Ha, ko'taringchi. Qani? Nimadirkin bu kaman? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Degan edik. Uydamisiz? Ha, uydaman. Sodiqjon, biz sizni oldingizga agida turibmiz. Ochalar olaylik degandik. Eshigingizmi? Yana qizni yetaklab kelmadingizmi? Ne keldilaring? Bir ko'rib havo. Hozir ochishadi. Hop, keldim, o'zim keldim. Bo'pti. Yo'q. O'zim Nosirjon eshikka qiz hech qutula olmas ekanman-da. Qaravoring. Xo'p. Bulardan Tila. Hozir, hozir. Oyijonim. Ko'nglimni ko'chasi. Qaynanajonim kelib. Nima keldi ekan bular, a? Nimasi bor? Bir ular meni bejizga yo'qlamagan. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वापस आ गए हैं हम एक और धमाकेदार रिव्यू के साथ। भाई सोंगी बोर की एपिसोड 17 ने तो साबित कर दिया कि जब इंसान के सर पर लालच सवार हो जाए तो वो अपने बाप की ऑक्सीजन नली यानी पाइप से भी पैसा निकालने की कोशिश करता है। आज नोएमा की बेशर्मी और मफ्तूना के उस खुफिया मास्टर प्लान पर बात करेंगे जिसने सबके होश उड़ा दिए हैं। चलें शुरू करते हैं। एपिसोड 17 की शुरुआत वहीं हॉस्पिटल के रोने धोने से होती है। ओता यानी बाप अब होश में हैं, लेकिन उनकी आंखों में नोएमा के लिए प्यार नहीं बल्कि नफरत साफ दिख रही है। नोएमा ऐसे एक्टिंग कर रही है जैसे दुनिया की सबसे सेविकली किजी। यानी प्यारी बेटी वही हो। लेकिन बाप ने जब उसे प्रॉपर्टी के कागजात कहाँ हैं पूछा तो नोएमा का चेहरा देखने वाला था। मुझे तो लगता है ओता सब कुछ समझ चुके हैं और नोएमा को उसकी औकात दिखाने के लिए सिर्फ सही वक्त का इंतजार कर रहे हैं। अब बात करते हैं नोएमा के उस तदबीर कोर बॉयफ्रेंड की। इस बंदे ने तो हद ही कर दी। बाप की जान खतरे में है और ये नोएमा को धमकी दे रहा है कि अगर आज साइन नहीं हुए तो हमारा रिश्ता ख़त्म। वाह भाई, ये प्यार है या कोई प्रॉपर्टी डीलर की डील? नोएमा इतनी अंधी हो चुकी है कि वो अपने बाप के दौरी दरमन के पैसे चुराकर अपने बॉयफ्रेंड के कर्जे उतार रही है। नोएमा, थोड़ा तो शर्म करो, तुम्हारा विजदान किस बाजार में बिका है? लेकिन सबसे बड़ा ट्विस्ट तो मफ्तूना ने दिया। वो हॉस्पिटल की दीवारों के पीछे क्या कर रही है? एपिसोड 17 में जब मफ्तूना ने किसी से फ़ोन पर कहा कि सारे bank accounts freeze हो चुके हैं, अब नोएमा रस्ते पर आएगी, तो मेरे तो होश ही उड़ गए। इसका मतलब समझ रहे हैं आप? मफ्तूना कोई भोली भाली हमशिरा नहीं है, वो तो सोलेह की भेजी हुई शातिर खिलाड़ी निकली। मफ्तूना ने ओता के कान में क्या पिच-पिच की जिससे ओता ने नोएमा को कमरे से बाहर निकाल दिया? खेल अब पलट चुका है। एपिसोड के एंड में जब ओता ने मफ्तूना को वसीयतनामा थमा दिया तो नोएमा की चीखें हॉस्पिटल की दीवारों को हिला गईं। क्या नोएमा अब रस्ते पर आ जाएगी? क्या सोलेह वाकई वापस आ रहा है? एपिसोड 18 में तो दहशत होने वाली है। आपको क्या लगता है, मफ्तूना ने बाप को क्या बताया होगा? कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताएं।